Assalomu alaykum. Man Anakulova Zuhra, Baliq House'ga подписчик bo'lgan edim. Man anaqa yutib oldim. Man uzoqda edim, menga pulini tashlab berdi. Mana, man yutib oldim. Baliq House'ga boringlar, yaxshi ekan, hammasi честный ekan. Biz birlashdik, endi yursak bo'ladi. Zafarlar bundan yuksak bo'ladi. Bu yurak Agar adolat bo'lsa, Alo. Assalomu alaykum. bo'lmasa nima bo'lsa? Yaxshimisiz, opajon? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Uzr, bezovta qilib kech bo'lgan payt, man Baliq Hovuzdan edik juda. Ha, bola nomerimizdan shu. Ha, boya o'yin o'ynadik, shunga Baliq Hovuzga подписка bo'lib qolgan ekansiz. Qayerdansiz? Man shu Toshkentdan. Chirchiqda turasizmi? Qayerda turasiz? Yunusobodda. Bir vaqt bo'lgan payt kelasiz, o'sha sovg'ani beramiz. Sizlar aytgansizlar, типа, или sovg'a, или o'rniga pul. Farqi yo'q. Xohlasangiz pul deganmiz, xohlasangiz nima qilib beramiz? O'sha sovg'ani beramiz. Karta tashlasam, pulni tashlab olamizmi? Albatta. Instagramdan tashlab olsam bo'ladi? Ha, Instagramda tashlaysiz, biz клик qilib beramiz sizga. Bo'ldi, xo'p, rahmat, kattakon. Xo'p, bo'ling, salomat bo'ling. O'yinimiz rost ekanmi? Ha, rost ekan, rost ekan. Спасибо большое. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Xo'p. Agar meni ham pulim bo'lganda, klubga olishgan bo'lardi. Meni kechir. O'zligi.